Yapsiz. Va to'satdan zerikib qoldingiz. Bugun men bu zerikishni oldini olish uchun top 10 ta zerikmaydigan modlarni sizlarga ko'rsataman. Albatta, jinni modidan tashqari. Yo, what's up, nigger, borlar, qizlar, obunachilar. Bugungi video uncha qiziq bo'lmaydi. Shuning uchun like bosib chiqib ketaveringlar. Bugun men sizlarga top 10 ta Minecraft o'ynagunizcha zeriktirmaydigan modlarni ko'rsataman. Oldinglarga yeyish ichishga narsalar olib olinglar. Men videoni boshladim. Bu modlarning barchasi 1.16.5 versiya uchun. Menimcha, shu versiya barchaga qulay deb o'yladim. Yoki noqulay bo'lsa, qulayroq o'tirib olinglar. Chunk animator. Bu mod sizlarga chunk otishda go'zal animatsiya bilan chiqarib beradi. Shaxsan o'zim ishlatayotgan mod. Bo'ldi. Boshqa ma'lumot bilmayman. Eng qizig'i, mod ma'lumotnomasida ham ikki qator yozilgan. Men bir qatorli narsa ham aytmadim-u. Shu uchun 9-modga o'tiramiz. Qaytgancha modlarni qayerdan yuklab olamiz deysizlarmi? Barcha 10 ta modlarni men Telegram kanalimga tashlayman. Telegram kanalim esa описание va kommentda bo'ladi. Lekin bu modlarni oddiy yuklab ola olmaysizlar. Shu videoga 8000 ta like yig'ib bersanglar, men modlarni Telegram kanalimga tashlayman. Demak, 8000 ta like buguncha ko'zinglarni qisinglar. iPhone. Bu mod bilan siz narsalaringizni animatsiya bilan yerga tashlay olasiz. Bu mod juda zo'r yasalgan. Çünkü nima chunki? Короче, bularning hammasi oddiy modlar deyapsizlarmi? Oxirigacha ko'ringlar, sizlarga легендарный modlarni ko'rsataman. Bu mod mening eng yoqtirgan modlarimdan biri, ya'ni daraxt modi. Daraxt Minecraftning o'zida bor-ku deysizlarmi? Bu boshqacha daraxt mod. Bu daraxt bilan siz vaqtingizni tejashingiz mumkin. Deya olmayman-u, chunki bu daraxtni buzguncha onamiz yangi bitta farzand ko'radi. Lekin bu daraxtning buzilishi animatsiya bilan, dahshat ovozlar bilan buziladi va 2 soat yorganingizga yarasha daraxtdan juda ko'p taxta ham chiqadi. Boya aytganimdek, bu oddiy daraxt emas, bu uzunchoq daraxt. Hazil, bu daraxtni boshqa shoxlaridan ham sindirsangiz ham bo'ladi. Va aynan o'sha sindirgan joy sinib, sizga chupa-chup, adashib ketdim, chupi tushadi. Qaytguncha daraxtni sindirayotganingizcha yiqilayotgan tomoni dakkaga turishni maslahat bermayman. Chunki o, nihoyat sindi. Bolalar, o'tkazib yubormanglar. Men ham YouTube orqasidan non topishim kerak-ku. Shuning uchun bu reklama. Yana shunaqa qiziqarli videolar chiqarishim uchun gapimni yerga qoldirmanglar. Bu React Uz kanali va bu kanalda siz bir-biridan qiziq videolarni ko'rishinglar mumkin. Hamma videolar pro montajda. Ko'rsanglar ko'rginglar kelib ketadi. Albatta, kanalga obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Shunda men bulka non yeya olaman. Va oxirgi videolarga kirib, Hackerning obunachilari aqlli va farosatli deb yozib qoldirish ham esinglardan chiqmasin. Qaytgancha video havolasi kommentariy va описание da bo'ladi. Albatta o'tinglar, men sizlarga ishonaman. Birgalikda non yeymiz. Mana yorug'lik tezligida ham 7-modga yetib kelamiz. Bunaqada video juda tez tugab qoladi-yu. Videoni uzunroq bo'lishi uchun men sizlarni 10 soniya kuttiraman. 1 2 3 4 5 6 7. O'zimni ham sabrim yetmay ketdi. Короче, men 7-o'rinda first person, ya'ni Minecraftda tagingizni ko'ra oladigan modni tanladim. Zo'r ishlar ekanda tagimizni ko'rish. Bu modni ishlatmagan odam, demak, shuncha vaqtdan beri tagini ko'rolmay yurgan. Bu mod ham juda zo'r va реальный. Bu mod bilan ham выживание qilishni o'zgacha gashti bor. Agar bu mod sizga yoqmay qolsa, F6 tugmachasi bilan oldingidek faqatgina bitta qo'lingiz ko'rinadigan qilib qo'ysangiz bo'ladi. Lekin menga tagimni ko'rib yurish yoqadi. Gapirganning foydasi yo'q. Sizlar bu mod bilan o'ynab ko'rishingiz kerak. Hozir miyamga bitta narsa kelib qoldi. Xo'sh, Sonicdan so'raylikchi, qanaqa video olayotganimni taxmin qilarkan. Bu Sonic o'sha yerda ekan, xo'p, kiraylikchi. Sonic? Ha? Men hozir qanaqa video olyapman, taxmin qilingchi? Qanaqa video olyapsan? Ha, Jamol bilan ana unaqa videomi, ana unaqa? Men boshqacha video olyapman, u gara. Yo, bunday aqli men sizlar bilan endi umuman aloqa qilmayman. Tupurdim sizga. Umuman bo'ldi, siz men uchun Короче, asta hozir serverdan lashushlaringni yig'ishtirda sur bo'ldi, fasterda joy yo'q senga. Hazil edi. Серьёзно mi? Men ham hazillashuvdim. Bu modni aniq siz ko'rgansiz va topa olmagansiz. Biomes O Plenty. Shunaqa atalsa kerak, yana ham bilmadim. Minecraftga o'ta go'zal, tushingizda ko'rmagan o'rmonlarni qo'shadi. Va bu mod bilan выживание o'ynash yanada qiziqarli bo'ladi. Yangi sarguzashtlar, yangi olamga sayohat degandek. Bu mod haqida ham ma'lumotlar juda qisqa. Chunki bu mod shunchaki oddiy tasavvurga sig'mas o'rmonlarni qo'shib beradi. Bo'ldi. Boshqa foydali ish yo'q. Bu modda ham hamma qidirgan. Enforce Building. Shaxsan o'zim ham bu modni juda ko'p ishlataman. Bu mod bilan juda oson qurilishlarni olib borishingiz mumkin. Va afzalliklari har xil predmetni oson va tez qurishingiz yoki buzishingiz mumkin. Bu mod imperiya quradigan bolalarga juda az qotadi. Har xil mebel kerakli jihozlar modi. Bu eng kerakli modlardan biri. Ya'ni ayniqsa serial uchun. Bu modda nafaqat mebellar, siz o'ylamagan strukturalar ham bor. Bir boshidan qarab chiqsanglar zerikmaysizlar. Qaytgancha hozir hamma aytayotgan modlarim boshida aytganimdek 1.16.5 versiya uchun va bu modlarni men Telegram kanalimga tashlayman. Ammo siz Google saytlardan yaxshilab qidirsangiz boshqa versiyalarga ham xuddi shu modlar chiqib keladi. Nihoyat top 3 ta modlarga ham yetib keldik. Siz YouTube'da yangimisiz yoki YouTube kanalingizda hech kim ko'rmayaptimi? Unda bu kanal aynan siz uchun. Ushbu Telegram kanalda siz arzon narxlarda zo'rroq YouTube kanal sotib olishingiz yoki o'zingiz ishlatmaydigan kanalni sotishingiz mumkin. O'z kanalingizni ishonchli va tez soting yoki zo'rroq kanal sotib oling. Ha, yana bir gap. Meni obunachim kam deb hech kim sota olmaydi degan gaplarni yig'ishtiring. Agarda sizda hozirning o'zida 500 tadan ko'p obunachili istalgan Minecraft yo'nalishidagi kanal bo'lsa, YouTube savdo adminlari uni hozirning o'zida sotib oladi. Goh shorts bilan ko'tarilgan bo'lsin yoki katta video bilan. Video ostidagi описание va kommentda kanal havolasini topishingiz mumkin. Tezroq kanalga o'tib qo'ying. Hozirda bonus, eng ko'p obunachili kanallar ham arzon narxlarda sotilmoqda. Top 3ligimizda Lost Cities, ya'ni zombilar shahri modi egalladi. Bu mod tirik qolish uchun eng dahshat modlardan bo'lib, bu Minecraftda katta shahar modini qo'shib beradi. Albatta shaharlar zombilar tufayli portlab eskirib ketgan shahardir. Ya'ni zombi apokalipsis. Bu mod bilan выживание yangiz juda qiziqarli bo'ladi. Oddiy o'rmonda zerikkanlar uchun shu modni sizlarga tavsiya etaman. Bu mod o'zidan o'zi chiqib qolmaydi. Albatta buni ham chiqarishni o'zini yo'li bor. Ko'proq sozlamalar bo'limiga kirib Lost Cities modini ishga tushirib qo'yasiz. Qarabsizki, siz BUSD davrida qolgan shahardasiz va har bitta binoda sizni har xil sandiqlar va zombilar kutib oladi. Alex Mob har xil turli tuman, hayvon va jonzot sizni do'stingizni Minecraftga qo'shadigan mod. Bu mod siz o'ylaganingizdan ancha murakkab. Chunki bu mod Minecraftga oddiy hayvonlarni emas, balkim sizni enangizni ko'rsatadigan hayvonlarni ham qo'shadi. Bu moddagi bir xil hayvonlarni siz tasavvur ham qila olmaysiz. To'g'ri-da, inson ko'rmagan hayvonni qanaqa qilib tasavvur qiladi? Cho'l qushi, fil, yo'q uli, gepard, Bilmayman bu nimaligini. Toshbaqa. Qisqichbaqani dadasi, sariq nimadir, Krisaning kattarog'i, kenguru. Sevgidan kuygan kit. Chumoli. Nima bu? Yo'lbars. Ninachi menimcha, yirtqich baliq.